Emas. Mana shu odamingiz bir onasi dadasi qilmaysiz. Qo'y menga. Birinchi kundan gapiraveraman. O'rgansa o'rgansin, bo'lmasa пошел. Sardor kiruvdi, chiqib ketdi, meni chiqarib yubordi. Hayronman. Yo'q, men ham hayronman. Kirib chiqib ketdi. Kecha kirgizing akkauntga dedi. Aka hozir ukam kiradi dedi. Yo'q, akamga kirganim yo'q, ham xafa bo'lib qoldi. Aka bu keling telefon qilyapti chiqib. Kirmasin, e. Palma kiraveradi. O'tgan safar meni chiqarib yubordi. Assalomu alaykum. Meni ismim Abu Bashiriddin Qodir Nizomiddin Zimziyobonlik Allohi Turatadan Zoti Gurxon Tog'on Qori Turg'i Karamatullo Romulo Said Xo'ja Ibn Ayfana Abdukayfana Devonzoda Yaqub aka Qo'nqa. Hazil, hazil, E, hazil. tavba yo'q. Gapiryapti. My Qori Turg'i tan line Karamatullo Romulo starts Said Xo'ja here. Ibn Ayfana Abdukayfana Devonzoda Muhammad Amin Ha, Qo'nqa. xudo senda bilan Hop, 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 hop. Yo'q, unchalik emas. O'zi bilan bugun bizlar bilan Rob aka. To'g'ri, aka. E, Rabbas, Rabbas. Aka. Assalomu alaykum. I jalab. Va alaykum Men assalom. qilaman, Suhrob emasmi? I jalab. Va alaykum assalom. Nima gaplar? Charchamayapsizmi, opa? Bo'ladi. Ay, yaxshi. Menga bering. Erkashev. Qandaysiz? E, mazza zo'rmi aka? Ular Zayn eshak bal oldi. o'tog'i bormi? Sizlar o'zlaring buni подвал ochsalar nima qiladi? Voy, Zerikamiz. Siz podvol ochsangiz, har xil odam kiradi. Yibani ham kiradi, tuzigi ham kiradi. Ha, Yoqub aka. Hozir podvalga borgan vaqtim bilan meni siqtirmadi bir ko'tlar. Yana uka, Kim? Kim?